Aynan hozir sizning hayotingizda nima sodir bo'layotgan bo'lsa, bilingki, demak xayrlisi shu ekan. Robbim o'z bandalariga juda ham mehribon. U hech qachon hech bir bandasiga zulm qilmaydi. Hatto bizning boshimizga dard, musibatlarni ham bizning foydamiz uchungina bizga yuboradi. Sog'likni qadriga yetishimiz uchun bir muddat xastalikni, boylikni qadriga yetishimiz uchun faqirlikni, sevganlarimizni qadriga yetishimiz uchun esa biroz yolg'izlikni ta'mini totib ko'rishga to'g'ri keladi. Ba'zan biz o'zimiz bo'lishga loyiq bo'lmagan joylarda bo'lamiz. Loyiq bo'lgan joyimizning qadriga yetishimiz uchun. Gohida bizni qadrlamaydigan insonlar bilan sinalamiz. Toyinki bizni qadrlaydiganlarni ajratib olib, ularni qadriga yetishimiz uchun. Bizning boshimizga kelgan har neda Allohning bir hikmati bordir. Xotirjam bo'ling.